Hayit munosabati bilan standartdan katta aksiya emas, do'stlar. Sababi standartda aksiya ham, chegirma ham bo'lmaydi. Hozir sizga foydali taklif doirasida ushbu oyoq kiyimni tavsiya qilmoqchiman. Bunaqa narxlarni eshitmagan. Qo'limda ikki xil butun turibdi. Farqini tag qismidan bilishingiz mumkin. Mana bunisi oldin 299 900 so'mga sotilgan. Hozir ham shu narxda. Bunisi esa ba'zi joylarda 200 ming va ba'zi joylarda 250 ming so'mga sotilgan. Xitoy qo'lpida ishlangan labutun oyoq kiyimi. Bizda buning narxi 99 900 so'mdan. Bu hech qanday marketing hiylalari va chegirma yoki aksiya emas, do'stlar. Shunchaki 99 900 so'm qulay narxda. Mana bunisini sifatiga 6 oy kafolat beriladi, do'stlar. Bunisiga ham 6 oy kafolat beramiz. Faqat siz uchun. Ushbu videoni sizga hayitlik olib berish kerak bo'lgan do'stingizga jo'natib qo'ying. Shahzod, qachon hayitlik olib berasiz endi? Yes.